Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchi. Demak, bugun sizlar bilan veb-saytlarni to'liq tahlil qilish, marketingda, sotuvda undan qanday qilib samarali foydalanishni ko'rib chiqamiz. Shunchaki noutbuk keling bilan. E'tibor beringlar, oddiy marketolog, aytaylik bozorni, konkurentlarni, umuman tendensiyani tahlil qilish uchun kunlab, haftalab, balki oylab vaqt sarflashi mumkin. Lekin noutbuk keling bilanchi? Noutbuk keling bilan bu ish anchayin osonlashadi. Demak, boshladik. Birinchi daftar yaratishdan boshlaymiz. Xo'sh, biz asosan IT bilan shug'ullanamiz. ITda Toshkent bozorida qaysilar bor? Misol uchun, Najot ta'lim. E'tibor beringlar, saytlar bo'lganda bizda o'zi manbalar bor edi. Internet orqali ma'lumotni topishimiz kerak bo'ladi. Najot ta'lim. Najot ta'lim deb bu yoqdan ham izlaymiz va bu yoqdan ham izlaymiz. Najot ta'lim. Demak, saytlar chiqdi. Kopirovat qilamiz. Notebook elimga yuklaymiz. Demak, hozir bu bizga kerak emas. Buni o'chirib turamiz. Mana bu joydan yuklaymiz. Demak, Najot ta'lim и undan tashqari. Aha, PDP Akademiya, PDP Academy. Demak, PDP uz notebook elimga yuklaymiz. Codecamp, Codecamp. Demak, Codecamp LMS, asosiy sayt, Codecamp ekan. E'tibor beringlar, oranglarda misol uchun marketolog bo'lsa, bemalol shu tadqiqotni ishlatishinglar mumkin va bu sizlarga juda yaxshi samara beradi. Demak, Najot ta'lim, yana qaysilar bor? Mars IT deymiz. Mars IT School. Mars IT School. Demak, landing pejlarini oldik. Davom etamiz. Analiz deymiz. Imkon boricha har doim nomlarni yozishga harakat qilinglar. Demak, bitta yangilab olamiz. Demak, 4 ta konkurentni IT bozorida ishlab kelayotgan 4 ta konkurentni bugun tahlil qilamiz. Bolalar uchun turli IT kurslari va maktablarni taqqoslang deyapti. Ushbu IT akademiyalari qanday martaba, intizomlari, ya'ni imtiyozlari va maoshlarini va'da qiladi? Coin va Space kabi o'quv tizimlari talabalarni qanday farqlaydi? Endi biz marketolog sifatida o'ylaylik. Mana shu akademiyalarning farqlarini, afzalliklarini afzalliklarini jadval ko'rinishida demak, tayyor tayyorlab ber. Davom etamiz. Bizga yana nima qiziq? Mijozlarni jalb qilish uchun qanday marketing usullaridan foydalanishyapti? Xo'sh, jadval. Shu akademiyalarning farqlarini, afzalliklarini jadval ko'rinishida tayyorlab berishini so'ragan edim. Ketdik. Akademiya nominatsiyalari, maqsadli auditoriyasi, asosiy yo'nalishlari, kurslar, o'ziga xos va sharoitlari, filiallari va joylashuvi. Codecamp 7 yoshdan 17 yoshgacha dasturlash, grafik dizayn, darslar qiziqarli o'tishi uchun ya'ni psixolog, metodist ishlaydi ekan. E'tibor beringlar, o'quvchilarga motivatsiya beradi va sovg'alar beradi. Sovg'alarga telefon, noutbuk mumkin bo'lgan coin tizimi mavjud. Ustozlari ham biriktiriladi. Endi men yuqorida aytib o'tdim, mana bu raqamlar bekorga emas. Asosi bilan beradi.
e'tibor beringlar mana asosi bilan. O'quv jarayonlari. Bu Codecamp edi. O'quvchilar darslarda faol bo'lganliklari, mashqlarni bajarganliklari uchun tangachalar olishadi. Ya'ni coin. Ularni yig'ib qimmat sovg'alarga almashtirishlari mumkin bo'ladi. Coin tizimi. Ketdik, davom etamiz. Filiallari Toshkent shahri bo'ylab 6 ta filial bor ekan. Ganga, Navza, Sergeli, Yunusobod, Yashnobod, Buyuk Ipak yo'li. Maksimal metro atrofida. Mars IT maktabi. 8 yoshdan 18 yoshgacha bo'lgan bolalar va o'smirlar. Dasturlash, front-end, back-end, full stack, dizayn, kompyuter savodxonligi. Dars vaqtida bepul noutbuk taqdim etishadi. Demak, ustun tomon noutbuk berishar ekan. Toshkent shahri bo'ylab 7 ta filial bor. Yunusobod, Tinchlik, Sergeli, Chilonzor, Minor, Oybek, Maksim Gorki. Najot ta'lim. Asosan kattalar va yoshlar, bolalar uchun Start junior kursi mavjud. Dasturlash, grafik dizayn, SVM, data analitika, sun'iy intellekt, kiberxavfsizlik, mobilografiya va videografiya. Intensiv kurs bitiruvchilariga ish taklif qilish kafolati beriladi. O'quvchilar uchun 24/7 tezlik bepul, eee, ya'ni bepul coworking bor ekan, bemalol ishlashlari mumkin va internet mavjud. Bepul internet. Demak yaxshi. Toshkent bo'ylab deyapti. Chilonzor va boshqa joyda jami 7,5 mingta bitiruvchiga ega katta markazi bor. Ketdik. PDP akademiya. Kattalar kattalar va 7 yoshdan 17 yoshgacha bo'lgan bolalar. PDP junior ham bor ekan. Dasturlash onlayn va offlayn kurslar. Katta IT ekotizim. PDP Valley ga ega. Kollejdagi PDP University, School va Unicorn, Uning kabi bor. Demak, dasturlashni yaratishda o'rganish uchun PDP onlayn platformasi mavjud. Ustozlar amaliyotchi va xalqaro darajadagi dasturchilardir. Ya'ni ustun tomoni shu. Toshkentda sig'imi 3 mingtagacha bo'lgan katta markazi bor ekan. Xulosa qilib aytganda deyapti. Agar siz farzandingiz uchun o'yin uslubidagi gamifikatsiya ta'lim darsida noutbuk bilan ta'minlanishini xohlasangiz, Mars IT School yoki qiziqarli robototexnika va davolashni tuzatish Codecamp akademiyasini tekshirish mumkin deyapti. Demak, mijozlarni jalb qilish uchun qanday marketing usullaridan foydalanyapti? O'zi savol beryapti yana. Najot ta'limdagi intensiv kurslarning narxi qancha? PDP junior kurslarida qanday texnologiya o'rnatiladi? Najot ta'limning ishga joylashish kafolati qanday ishlaydi? Oldin bu savolimizni berib olaylik. Mijozlarni jalb qilish uchun qanday marketing usullaridan foydalanishyapti? Davom etamiz. Hop. Men uchun ham qiziq. Juda qiziq bo'lyapti. Va biz bu konkurentlarni juda ham ko'paytirish mumkin va juda ko'p sohalar bo'yicha tahlil qilish mumkin. Ya'ni, tasavvur qiling, sizni qo'lingizda tayyor tahlil bor. Hali videoni boshlaganimizga endi 8 minut bo'ldi. Va biz tahlil qilishni taxminan 3-4 minut oldin boshladik. Demak, manbalarda ushbu IT akademiyalar asoslarini o'quvchilar va o'quvchilar ota-onalar jalb qilish uchun turli xil marketing usullari, bonuslari va iqtisodlardan ishlayotganini ko'rish mumkin. Ular asosiy usullari: moddiy rag'bat, xizmat va bonuslar, akademiya va sovg'alar. Akademiyalar faoliyatini qiziqtirish uchun katta narxga ega bo'lgan moddiy bonuslarni taklif qilyapti. Najot ta'lim. Marketingda eng ko'p bonus, tizimlaridan olinadi. Ya'ni ular IT kompaniyalarida 6 oydan ko'p ishlagan bitiruvchilarga 5 million so'mgacha pul mukofoti beriladi. Ingliz tilini o'rganish uchun 5 million so'mgacha bo'lgan vaucherlar, kurs to'lovini oldindan to'liq qilganlarga esa 2,5 million so'mlik bepul onlayn kurs sovg'a. Xo'p, bundan tashqari, musobaqalarda yutib, chet elga bepul sayohat qilish uchun ham kuchli marketing usullari bor ekan. Mana shu ham juda qiziq. Codecamp o'quvchilarni jalb qilish uchun Coin tizimidan chuqur foydalanar ekan. Telefon yoki noutbuk kabi qimmat sovg'alar berar ekan. Mars IT School o'quvchilarga o'qish jarayonida borishlari uchun bepul noutbuk taqdim etiladi. Barcha akademiyalar orqali yig'ish, generatsiya. Mars IT School ota-onalarni farzandining yashirin iste'dodlarini hamda sifati uchun bepul test va proforientatsiyalar, ya'ni ikigaylarni aniqlash uchun bepul konsultatsiyalar o'tib berar ekan. Najot ta'lim va Codecamp ham doimiy tashrif xizmati bilan ishlash uchun bepul xizmatini taklif qiladi. Najot ta'lim darajasi o'quvchilarga 24/7 bepul coworking beradi. 3. Ota-onalarning og'riqli nuqtalar (pain points) ga yechim berish. Bolalar IT maktablarida ota-onalarning farzandlari bilan bog'liq muammolarini hal qilish va'da qilib, ularni jalb qiladi. Misol uchun deyapti, Mars IT School ota-onalarning "Bolam doim telefonda o'yin o'ynaydi"
degan joyidan unumli foydalanadi. Ular bolalarni smartfon, qaramligidan ishonchli o'yinlarga bo'lgan ishtiyoqini dasturlash, o'rganish kabi foydali mashg'ulotlarga yo'naltirib ketadi. Kodi.Camp ta'lim jarayonida bolalar zerikib qo'shimcha kafolati tak zerikib qolmasligi uchun qo'shimcha, ya'ni psixolog metodist ham yollashgan ekan. Demak, biz tadqiqotni juda ko'p davom ettirishimiz mumkin va bu bitta misoli va bu istalgan yo'nalishga tushishi mumkin. Aytaylik, qurilishga, misol uchun ishlab chiqarishga, xizmat ko'rsatishga, mashina sohasiga umuman, cheklanmagan. Bemalol marketologlar, sotuv menejerlari tahlil qilishinglar mumkin.